Olamora assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Sizlar bilan yana men har doimgidek Aslbek o'z kanal admini Aslbek bo'laman. Do'stlar, bugun hafta kuniga shanba 30-aprel, biz turgan joy Farg'ona viloyati Toshloq tumanidagi Devo Textil oldidamiz. Ko'pchilik kutgan va sog'ingan Tojikiston toza hisori qo'zi qo'chqoru va sog'liqlaridan olamiz degan aka-ukalarimiz uchun maxsus yangi partiya qo'ylarimiz yetib keldi. Xudo xolasa mana shu videoda oxirgacha ko'rsalaring, mana shu qo'zi qo'chqonlarimiz va sog'liqlarimiz haqida sizlarga to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Eng asosiysi qo'ying bormasa bor deydigan. Agarda videomiz yoqqan bo'lsa, like bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Kanalimizga mehmon do'stlarimiz o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda sizlar bizga obuna bo'lasizlar va biz kiritib borayotgan video roliklarni birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muvaffaq bo'lasizlar. Bo'lmasam sizlarni ko'p kutmagan holatda biz videolarimizni boshladik. Do'stlar, ko'rib turganlaringizdek biz videolarimizni boshladik. Ko'rib turgan qo'zi qo'chqonlaring 4 oylikdan oshgan, sutga to'ygan, qo'ying bormi desa bor deydigan, juda ham chiroyli holatdagi kashdan deysizmi, simjun deysizmi, barcha-barchasidan bor do'stlar. Xudo xolasa mana shu qo'ylarni olgan odam baraka topadi. Sababi ko'ryapsizlar, qo'zilarni, dummalarni qaranglar. Va janavorlar, 2 yashar qo'chqorni dummasini damini berib yuboradi qo'zilar. Xudo xolasa barcha o'zbek xonadonida mana shunday qo'ylarimizdan, toza qonli qo'ylarimizdan kamida 100-100 talab boqishni nasib qilsin. Hozirda qo'ylarimizning sonini aytadigan bo'lsak, salkam 100 boshga yaqin. Xudo xolasa optimi Farg'ona viloyati Toshloq tumanidagi Devo Textil oldida. Kelib xohlasangiz kelib olishingiz mumkin, xohlasangiz ichidan tanlaysiz, biz video rolik tashlab beramiz. O'zingizga yoqqan holatda sizlarga qo'chqor deysizmi, sog'liq deysizmi, barcha-barchasidan O'zbekiston bo'yicha dastavkalarni qilib berishga harakat qilamiz. Ko'ryapsizlar, qo'zilarimiz kashdan simjun, toza qonli hisori qo'zi qo'chqorlarimiz va sog'liqlarimiz. O'zi tulaydigan o'sha simjun paroda, ya'ni 4 oylikdan oshgan. Xudo xolasa bundan bag'iga uji kuzga ishlatsangiz bo'laveradi. Mana bu yerda mana sog'liqlardan ko'ringlarda qo'chqorni damini berib. Ash sog'liqdi shundan shuni sog'liqdi. Do'stlar, mana ko'ringlarda mana sog'liqni qaranglar, bu jonivor dummasini o'zi 5 kilodi tevasida mana shu sog'lig'imiz mana. Ayak qo'li cho'ziq. Xudo xolasa kuzga uji naslchilikka qo'chqor qo'shib, qo'y qilib bola olsa bo'ladigan darajada toza qonli hisori qo'zi sog'lig'imiz mana. Xudo xolasa qo'ylarimizni ko'ryapsizlar, holati juda ham chiroyli. Sababi biz iloji boricha imkon qadar obunachilarimizga chiroyli va toza qonli qo'ylarimizdan yetkazib berishdan biz to'xtamaymiz. Sababi qo'y boqqandan keyin ertaga kimdir imorat qilaman dedi, kimdir to'y qilaman dedi, kimdir uy-joy qilaman dedi. Musofirda mana shunday chorvalardan boqaylik degan aka-ukalarimiz juda ham ko'p. Eng asosiysi barcha o'zbek xonadonida va boshqa bizni kuzatayotgan qo'shni davlatlarimizda obunachilarimizni chorvasiga baraka bersin. Eng asosiysi yaxshilikka mana shu qo'ylarimiz buyurim nasib qilsin deb qolamiz. Agarda shu gapimga qo'shilgan bo'lsangiz, like bosib padalissa qilib boshqa chorva guruhlariga, ijtimoiy tarmoqlarga tarqatasizlar degan umiddaman. Xudo xolasa mana shu qo'ylarimizdan hammamizni xonadonimizda boqishli nasib qilsin. Do'stlar, endi bu qo'ylarimizni ming gapirib, ming maqtaganimiz bilan eng asosiysi narxida bo'ladi. Shuning uchun sizlarga kelishtirib, optimiga 1,650,000 so'mdan optim baho qo'yyapmiz. Agarda qiziqqanlar bo'lsa, ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqinglar. Xudo xolasa sizga kelishtirilgan narxlarda optim narxlarda yetkazib beramiz. 1,650,000 so'mdan optimga qo'yilyapti. Agarda siz tanlab oladigan bo'lsangiz, holatiga qarab kelishiladi. Chunki 1,650,000 so'mda pastidagi qo'zilarimiz ham bor va undan balatroq qo'zilarimiz bor ham bor. Shuning uchun imkon qadar biz chiroyli narxlarda yetkazib berishga harakat qilamiz. Xudo xolasa qo'ylarimizni ko'ryapsizlar, juda ham chiroyli. Xudo xolasa ko'ryapsizlar, qo'ylarimizni tani joni sog', yeb ichishlariga garantiyalar beriladi. Bir hafta davomida agarda yemasa, ichmasa, bir aybi bo'lsa olib kelasiz, o'rniga boshqa almashtirib olib ketish imkoniyati mavjud do'stlar. Mana ko'ryapsizlar, qo'zilarimiz uji dumbasidan boshlab tulab ketishda davom etyapti. Xudo xolasa bu qo'ylarimiz sutga to'ygan, bemalol uji yem berib uji boqish mumkin. Agarda yangi uji chorvachilikka endi qiziqib mana shunday qo'zilardan boqaman degan akalarimiz uchun maxsus bularda yemlash jarayoni va boqilish uslublari haqida sizlarga qo'limizdan kelganicha yem ratsionlarini ham berishga harakat qilamiz. Bemalol tortinmasdan so'rashlaringiz mumkin. To'g'risi, ko'pchilik aytayapti, Aslbek, bu qo'zilarga emlama qilinadimi? Yo'q, biz emlama qilmaymiz. Faqatgina
Albendazol qaymaq dorimizdan 5 gramdan nohorda och qoringa beriladi va 2 soat davomida suv, yem, barcha-barchasini olib qo'yasiz va 3 kundan keyin xuddi shunday yana bir paftor qilasiz. Xudo xolasi bu qo'ylar sog'lom sizni yemingizni yeb bexijolat bo'laveradi do'stlar. Hozir nechta sog'lig'i bor bularning ichida? Sog'liq so'raganlar ham juda ko'p bo'lyapti-da. 10tachami sog'lig'i bor-da. 10tacha bor-a sog'lig'i. Sog'liq qo'y qilaman deganlar ham juda ko'p bo'lyapti. Shuning uchun imkon qadar biz 10ta yo 15ta yoki 20ta sog'lig'idan olib kelishga harakat qilyapmiz, lekin ko'p emas do'stlar. Sog'lig'ini to'g'risi cho'pon ham o'zi bermaydi. Shuning uchun biz sizlarga imkon qadar o'sha qiziqqanlarga yetkazib berishga harakat qilyapmiz. Qiziqqanlar shoshilinglar, 1,650,000 so'mdan optim narxlar tanlab olish holatiga qarab O'zbekiston bo'yicha dastavkalar bor. Xudo xolasi kelishilgan holatda yetkazib beramiz do'stlar. Qo'y boqqandan keyin sifatiga va bu qo'ylarimizni a'lo darajaligiga o'zingiz baho bersangiz bo'laveradi. Sababi ko'ryapsizlar, juda ham chiroyli holatdagi qo'ylar, o'zi tulaydigan simjun paroda sog'liq va qo'chqorlarimiz. To'g'risi o'sha qo'y paqlaydigan, qo'yga ahli yetadigan odam o'zi bir ko'rishda qo'yni qandayligi va sifati va zotini shunday ham bilib olish mumkin to'g'risi. O'zi qo'ziligidan o'zi zoti va kelajagi manaman deb turibdi do'stlar. Do'stlar, uyimizga Edelbay qo'zilari ham kelgan. Xudo xolasa ertangi bizning videolarimizni kuzatib borsangiz, Edelbay qo'zilarimizdan ham kelgan. Xudo xolasa ularni ham ertaga sizlarga syomka qilib chiqarib berishga harakat qilamiz. Edelbay xolasiz Edelbay, Tojikiston hisori qo'ylaridan xolasangiz, Tojikiston hisori qo'ylaridan, qora qo'chqoridan bo'lsin deganlarga bemalol shoshib optim narxlar faqat bizda. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Textil oldiga kelib, biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Bu o'sha apisanada nomerlarda 33li 733 4343 raqamida ijtimoiy tarmoqlarda ham bor biz. Telegram, WhatsApp, Imo orqali ham biz bilan muloqot qilishingiz mumkin. Agarda bizni musofirdan kuzatib turgan bo'lsangiz, pul o'tkazish yo'li bilan biz pasportimizni tashlaymiz va bizning nomimizga pul chiqarib bersangiz ham bemalol bankdan olish imkoniyatlari mavjud. Agarda sizda plastik karta orqali ham murojaat deganlarga plastik orqali ham bizga to'lovlarni amalga oshirishingiz mumkin. Faqatgina naqd pulga. Ko'pchilik so'rayapti, endi ovoragarchi ro'zani Ramazon kunida birovda ovora qilish yaxshi emas. Biz shartnomaga bermaymiz, bizda faqat naqd pul. Shartnoma asosida bizda kredit asosida qo'y berilmaydi. Xudo xolasa faqatgina naqd pulga sotiladi xolos do'stlar. Shuni ham inobatga olib qo'yasizlar. Do'stlar, sizlarga qo'limizdan kelganicha mana shu video roligimizni tayyorlab o'tdik. Agarda videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. O'zlaringizni qiziqtirgan savollarni kommentariyga yozinglar, biz sizlarga keyingi videolarda shu kamchiliklarni to'g'rilab ketishga harakat qilamiz. Sizlar bilan har doimgidek Asilbek o'z kanal admini Asilbek bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Asosiysi o'zingizdan ehtiyot qiling. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib bizni qo'llab-quvvatlashda to'xtamang do'stlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.